Yani Amerika Qo'shma Shtatlarida millat degan tuncha bormi yo'rda yoki mana o'zbeklar, musulmonlar hammasi bir-biri bilan birlashsa to'p tepish bo'ladi deb o'ylayman. Turklarda ham bor bu, nemislarda ham bor, amerikaliklarda ham bor, saudiyaliklarda ham bor. Biri musulmonlar, ikkinchisi g'ayrimusulmonlar, musulmon bo'lmagan millatlar hisoblanadi. Assalomu alaykum hurmatli do'stlar. Anchadan beri rejalashtirib yurgan, o'ylab yurgan bir loyihamiz bor edi. O'zaro bir fikrlarimizni almashib, suhbat qilish maqsadida. Mana shu loyihani bugundan boshlamoqchimiz. Xo'sh, bu loyihamizni nomlash ham ozgina qiyin bo'ldi. Nima deb nomlaymiz deb? Hozircha nomini hamma gapirsin deb nomlaymiz. Demak, hamma gapirsin loyihamizni birinchi soni sizlar bilan ko'rishib turganimizdan juda ham xursandmiz. Ruxsatingiz bilan yonimizdagi do'stlarimiz sizlarga tanishtirsam. Demak, o'ng tomonimda Islom Abdulmajid. Xo'sh, YouTube'da o'zlarini Islom Abdulmajid profillari bor. Bundan tashqari Imdod Design jamoasiga asos solganlar va yana shunga o'xshagan Telegram'da bir nechta o'zlarini loyihalari bor. Bular haqida keyinroq alohida yana to'xtalib o'tamiz. Xo'sh, demak, Muhammad Karim Solijonov do'stimiz, tadbirkor. Bir nechta loyihalarga asos solganlar, shular loyihalardan biri Safo Water deb nomlangan o'zlarini bir korxonalari bor, suv ishlab chiqaradi. Va bundan tashqari IT Academy deb nomlangan Farg'ona shahridagi IT ga mo'ljallangan o'quv markazi asoschi. Boshqa bizneslar haqida balki keyinroq gaplashamiz. Xo'sh, keyingi do'stimiz Farhodjon Mamajonov. Xo'sh, Insta birga o'qiganmiz. Hozirda Farg'ona shahar hokimining yordamchisi lavozimlari sal uzunroq. O'zlari aytib beradilar balki keyinroq. Demak, loyihamizni boshlaymiz. Bugun qaysi mavzular haqida gaplashaylik degan juda ham ko'p fikrlar bo'ldi. O'tirib bir nechta mavzular haqida tortishdik va oxirgi to'xtagan mavzuyimiz millat degan so'zga to'xtaldik. Biz bugün aniq bir millat haqida emas, umumiy millat degan so'zga to'xtalmoqchimiz. Sababi bugün juda ham ko'p loyihalar boshlangan, millatni uyg'otish, millatni birlashtirish haqida ketayotgan gaplar bor. Shuning uchun qisqachagina millat haqida gaplashamiz. Boshladik. Xo'sh. Savol tashlaymiz o'rtaga, do'stlar. O'zi millat deganda kim qanday tushunchani tushunadi? Islombek nima deb o'ylaysiz o'zi millat nima? Shunchaki ta'rif bersak so'zga. Millat deganda o'zi hamma har xil tushunadi. Qaysi tomondan qarashimizga bog'liq. Misol uchun, islom dini nazariyasi bo'yicha qaraydigan bo'lsak, islomda ikki xil millat bor. Biri musulmonlar, ikkinchisi g'ayrimusulmonlar, musulmon bo'lmagan millatlar hisoblanadi. Qaysidir yurtlarda millat deganda o'sha davlatda yashaydigan hamma aholi nazarda tutiladi. Buni bizi o'zbek tilida aytiladigan millat, ya'ni qonga bog'liq millatdan kelib chiqmagan holatda umumiy o'sha yurtni aholisini tushunadi xatlardadir. Bizi o'zbek tilida odatda millat deganda shu qaysidir urug'larga xos xatlam tushuniladi. Hozircha fikrlar shu davom ettirishsa yana yaxshi. Fikrlar chiqsa aytaveraman. Siz nima deysiz? Millat, millatni uyg'otish kerak. Millatni uyg'otish uyg'onganlarning ishi deyishadi. Endi katta bilimga ega bo'lmasa ham, sizlarga o'xshagan uyg'onganlardan bilim olishni harakatidamiz. Birlashishni harakatidaman. Mana shu o'zbeklar, musulmonlar hammasi bir-bir bilan birlashsa katta kuch bo'ladi deb o'ylayman. Biz o'zi katta kuch bo'lganmiz oldin, bizni tarqatib yuborishgan ruslar bunga sababchi. Bundan 100 yil oldin qaysi darajada edik? Undan keyin bizga 70 yil oldin hujum bo'ldi. Millat parchalashdi. Shu parchalanib yo'q bo'lib ketmadik, alhamdulillah. Mana yana qaytadan shu mustaqillik bo'lganimizdan keyin ancha o'z o'rniga tushdi. Rivojlanishlar mana yaxshi ketyapti, kepaga qarab. Mana shu millatni birlashishini xohlayman. Millat deganda demak siz o'zbek millati haqida
O'zbekistonda yashayotgan aholi haqida gapirmoqchisiz. Ha, hozirgi holatimiz bo'yicha shuni masala. Bo'ldi, katta rahmat sizga. Fikringiz uchun tashakkur. Farhodjon. Millat deganda men tili, urf-odatlari, qadriyatlari bitta bo'lgan fuqarolarni men tushunaman. Asosan endi lekin bugungi kunda O'zbekistonda 130 ga yaqin millat va elatlar yashaydi. Hammamiz bittamiz. O'zbekiston fuqarosi biz. Men faqat shuni tushunaman. Bo'ldi. Siz demaksiz, millat deganda O'zbekistonda hudud jihatda yashayotgan barcha aholini bitta millat deb qarasak bo'ladi, ya'ni fuqarolik nuqtai nazaridan. Shu joyda bir menda savol paydo bo'lib qoldi suhbat davomida. Xo'sh, fuqaro bilan millatni farqi bormi? Sen o'zi yoki umumiy nuqtai nazardan bitta deb olsak bo'ladimi? Masalan deylik, Turkiyada fuqaro nima deb tarjima qilinadi? Turk pasportida vatandosh. Vatandosh deb tarjima qilinadi. Bizda fuqaro deyiladi. Umumiy olganda ko'p anaqalarda grajdanin, grajdan deb aytiladi. Xo'sh, demak, biz millatni hududga bo'lib qabul qilamizmi yoki masalan hududga bo'lmasdan qabul qilishimiz kerakmi? Umumiy o'zbeklar haqida emas, umumiy millat haqida gap ketyapti. Millatlar. Deylik, nemis millati bo'lishi mumkin. Ha, yoki boshqa millat bo'lishi mumkin. Bularni biz hududga qarab ajratamizmi yoki umumiy millat sifatida bitta yaxlit deb olamizmi? Savolga bir aniqlik kiritsa yaxshi bo'lar. Islombek nima deysiz? Hududning ahamiyati. Aslida hududga qarab bo'lish ko'p ham to'g'ri bo'ladi deb o'ylamayman. Hududlar o'zgarib turadigan narsada, misol uchun qaysidir davrda deylik, hozirgi O'zbekiston hududiga o'sh kirgan bo'lishi mumkin. Shunga o'xshash hududlar keyinchalik siyosiy natijalarga ko'ra hududlar davlat hududlari o'zgarishi mumkin. O'sha hududlarda oldin bizning millatdoshimiz bo'lgan insonlar bo'lsa, keyin chegaralar o'zgarganidan keyin ular bizning millatdoshimiz bo'lmay qolishi kerak agar hududlarga ko'ra ajratadigan bo'lsak. Misol uchun chegara orqasida Afg'onistonda juda ko'p millionlab o'zbeklar bor. Tojikistonda, Qozog'istonda, Qirg'izistonda agar biz o'zbek millati degan qarashdan yondashadigan bo'lsak, hudud buni chegaralab qo'ymaydi. Demak, Amerikada ham o'zbeklar bor, Germaniyada, Turkiyada yashayotgan, dunyo bo'ylab chochilib ketgan 55 million o'zbek zabon millat haqida gap ketyapti. O'zbek zabon odamlar haqida gap ketyapti. Ya'ni siz nuqtai nazar bo'yicha o'zbek millati deganda bu o'zbek tilida gapiruvchilardan olamizmi shunda? Aslida shunaqa bo'lish kerak. Ha. Lekin pasportida yozilgan millati o'zbek bo'lib turib, o'zbek tilida gapirmaydiganlar ham yo'q emas. Ha, yaxshi. Bu tomonlari ham bor. Nozik joyimiz ko'rdi. Siz nima deysiz ta'sir? Ya'ni hudud bizga qanchalik muhim? Hudud kerakmi yoki umumiy olamizmi? Hudud muhim emas. Misol Rossiyada 7 million o'zbek bor ekan. Migrantlar 7 million xolimiz o'sha yerda yashashyapti. Ba'zilari Rossiyaning fuqarolarini olib borganlar ham juda ko'p. Fuqaroligida. Lekin bu degani ular o'zbek bas degani emas-ku. O'zbek tilida gapiradi, o'zbekning qadriyati bor, o'zbeklarning urf-odat bo'yicha yashaydi. Xuddi shunaqa, yani ularni mintaqaga bo'lish to'g'ri bas deb bilaman. Farhodjonga boshqacharoq qilib beramiz. Ya'ni urf-odati, tili, qarashlari bir xil bo'lgan odamlarni bir millat deb olsak bo'ladi, deyapsiz. Deylik, fuqaroligi o'zbek, millatiga o'zbek yozgan pasportiga. Masalan, lekin o'zbekcha bilmaydi. Urf-odati ham o'zbekcha emas. Shunaqalar haqiqatda bor, buni tan olaman. Bularni qanday deb olaman? Bularni millat sifatida olamizmi yoki bularni bir shunchaki qog'ozdagi millat deb olamizmi? Nima deysiz bunga? Endi sir emas, bugungi kunda hammamiz bilamiz. Til haqida gapirdingiz mana. Til bu bitta mafkura. Shuni to'g'ri qabul qilishimiz kerak. Inson qaysidir tilni o'rganar ekan, o'sha millatni, o'sha til egalarini urf-odatlarini, qarashlarini, nima deydi? Shunaqa holatlarini ham birgalashib o'rganadi. Masalan, mana bugungi kunda
noto'g'ri mafkura shakllanib qolgan biz yoshlarimizda rus tilini bilsa go'yoki madaniyatli. Shuning uchun ular ko'proq rus tilida gaplashishga, o'zini shu tomonlama namoyon qilishga harakat qiladi. Siz aytgandek, yakunda o'zbek tilini unutib olish mumkin, ehtimoli bor, lekin ular baribir o'zbekligicha qoladi. Bu yoshlarning muammosimi, kattalarning muammosimi? Yoshlar shunaqa madaniyat. Bu hammamizning muammoimiz bugungi kunda, chunki millatdagi muammo bir kishining muammosi hisoblanmaydi. U hammaning muammosi hisoblanadi. Bu yerda yashayotganlarning muammosi chegara ortidagilarni qiziqtirmaydi. Shuning uchun hudud millat rivojlanishida muhim rol o'ynaydi. Misol uchun hudud juda ham muhim rol o'ynaydi. Buni to'g'ri qabul qilishimiz kerak, buni real qabul qilishimiz kerak. O'zbekistonda yashayotgan o'zbeklar O'zbekistonning rivojlanishini xohlashadi. Lekin men 100% olmayman. Yuqorida o'zing aytib o'tding. Qanaqa tashqarida yashayotgan va fuqaroligini qabul qilgan o'zbeklar aksariyat o'zini rivojlanishini xohlashi mumkin. Mumkin. Misol uchun men Amerikaga ko'chib ketdim va u yerda fuqaroligini qabul qildim va men u yerda o'zim biznesimni boshladim. Bu degani men o'sha mamlakatni soliqlarini to'layman, o'sha mamlakatning rivojlanishiga xizmat qilaman o'z-o'zidan. Ya'ni men O'zbekiston uchun kamroq harakat qilishni boshlayman. Shuning uchun hudud jihatdan olganda millat rivojlanishiga hudud rol o'ynaydi deb hisoblayman. Demak, bu yerda yana bir narsaga e'tibor qaratish kerak. Deylik, millatni uyg'otish uchun, ya'ni millatni rivojlantirish uchun bizda Alisher Usmonov degan bir shaxs bor, hamma taniydigan tadbirkor bor, Alisher Usmonov degan. Rossiya fuqarosi, Rossiyada yashagan. Hozir ham Rossiyani fuqarosi hisoblanadilar, adashmasam. Lekin bu odam Rossiya minbarlariga chiqqanda men o'zbekman, o'zbekligimdan faxrlanaman degan nutqi bor. Vaholanki, o'sha agar sani fikringni oladigan bo'lsak, bu baribir millatligini o'zini va bundan faxrlanishni aytadi. U yerda tadbirkor rivojlangan bilan baribir O'zbekistonga qandaydir foyda olib kelsa kerak. Yoki masalan, Amerikaga ketgan. Shuning uchun men 100% deb olmaymiz deb gapimni o'rnab oldim. 100% olmaymiz. Sizning gapingiz 100% to'g'ri emasligi aniq edi. Aniq. Ya'ni fikrlarda endi bu hali nima deydi? Ivan Turgenev gapi bor. Fikrlar xuddi xamirga o'xshaydi deydi. Qancha ko'p ishlov bersangiz, keyin u pishib boradi deydi. Keyin siz aytgan, siz xohlagan shakliga kiradi. Yashang. Shuning uchun bu haqda ko'proq fikr bildirsakgina, keyin fikrlarimiz ravonlashib boradi, xolos. Lekin hudud baribir muhim rol o'ynaydi. Bunga alohida e'tibor qaratish kerak. Men xorijdagi vatandoshlarimizga til tekizish niyatim yo'q. Ularga nisbatan men hech qanaqa g'arazligim ham yo'q. Chunki vatan tushunchasi hammada har xil bo'ladi. Meni tushuncham ularga to'g'ri kelmasligi mumkin, xolos, shunchaki. Tabiiy holat. Shuning uchun men Mamajon Farhodman. Ular boshqa ism familiya bilan nomlanishadi. Meni fikrim sizlarga ham to'g'ri kelmasligi mumkin. Shuning uchun ham hammamiz turli xil soha vakillari bo'lib ishlaymiz. Shunday. Hozir yana konkret fikrdan ketib qoldik-da. O'zi masala bu yerda millat tushunchasiga urg'u berish edi. Ya'ni bu yerda aynan bitta millat haqida emas, balki endi millat desak o'zbek millatiga o'zimiz bilganligimiz uchun shu millat misollar aytamiz. Xo'sh, deylik, Amerika, ya'ni Amerika Qo'shma Shtatlarida millat degan tushuncha bormi u yerda yoki aksariyat kinolarda ko'rganimizdek ularda men amerikalikman degan narsa bor. Ya'ni jamiyat rivojlanib, globallashgan sari millat tushunchasi yo'qolib boradimi? Xuddi Amerikaga o'xshab yoki bo'lmasam bu tushuncha qandaydir qoladimi degan savol paydo bo'lyapti. Amerikada o'zi fuqarolikda millat degan narsa ko'rsatiladimi, yo'qmi? Xabarlaringiz yo'qmi? Shaxsan Amerikada bo'lmaganman, shuning uchun bilmayman, lekin bitta fikr aytib o'taman. Ismoil Gasperinskiy degan odam bor, hammamiz bilamiz, taniymiz. Shu odamda bitta gap bor. Har bitta millatni qadrlaydigan ikkita narsasi bor degan. Bittasi dini degan, ikkinchisi tili degan. Agar shu ikkalasidan bittasi sug'urib olinsa, shu millat shak shubhasiz tanazzulga yuz tutadi degan. Shuning uchun millat sifatida shakllanayotganda ularda millat ham muhim rol o'ynaydi. Xo'sh, millatni oladigan bo'lsak, hozirgi kunda hamma narsa baribir qonunlar bilan belgilangan. Germaniyada siz Germaniya fuqarosi bo'ladigan bo'lsangiz, o'sha Germaniyadagi millatdan, tilidan, dinidan, erkidan kelib chiqishdan qat'iy nazar, o'sha qonunlar asosida hamma bir xil sizga muomala qiladi. Ya'ni Germaniyada shunday deb oladigan bo'lsak, qonuniy nuqtai nazardan nemis millati bor.
Lekin germanlashuvchi turk bor, germanlashuvchi o'zbek bor. Bularning ham huquqlari teng bo'ladigan bo'lsa, bu yerda millatni nima ahamiyati qoladi o'zi? Millatni nima keragi bor bu yerda? Ya'ni yashash tarzi bo'ladigan bo'lsa, uni huquqlari bir alohida unga hech qanaqangi ustunlik bermasa millatligini. Bu nima ahamiyat kasb etadi bugungi kunda? Savol sizlarga. Umumiy millat haqida gap ketyapti. Pasportga yozish nima keragi bor? Hamma huquqlarimiz teng. Nima sababdan biz pasportga millat deb yozamiz unda? Bizga hech qanaqa ustunlik bermasa nima keragi bor? Dunyoda 250 ga yaqin mamlakat bo'lsa, misol uchun faraz qilgin. Mana Saudiya Arabiston deymiz, Rossiya deymiz, Tojikiston deymiz, O'zbekiston deymiz. Agar sen aytganing bo'yicha aytadigan bo'lsak, agar millat muhim bo'lmaydigan bo'lsa, unda mamlakatlarni raqamlashtirib qo'yish kerak-da. Birinchi mamlakat, ikkinchi mamlakat, uchinchi mamlakat qani. Ya'ni agar millat muhim bo'lmaydigan bo'lsa, unda mamlakatning nomi ham muhim bo'lmay qoladi. Va raqamlashtirishga to'g'ri keladi. Mamlakatning nomi ya'ni millatni chiqarib beradi, demoqchisan? Millatni kelib chiqishidan, urf-odatlaridan, asosiysi ular gaplashadigan tildan kelib chiqib nom beriladi. Deylik, Nigeriya degan davlatda qanday fuqaro uning millati nima? Nigeriyaliklar. Nigeriyaliklar. O'zing savolga javob ber. Ya'ni fuqaroligi hududdan Efiopiya masalan, ularni biz umumiy nuqtai nazardan arab mamlakatlari bir necha mamlakatlarga bo'linganda biz Saudiya Arabistonini arablar deb olamiz, saudiyaliklar deb olamiz. Mana shu nuqtaga qaraylik. Endi O'zbekiston aholisining 82% o'zbeklardan iborat. 82%. Ya'ni nom berilayotganda aholini qanchadir qismi juda ham katta nimani hajmda egallaganligi uchun shu nom beriladi. Mana 82% aholimiz. Bu statistika. Bu statistika. Tojikistondir nomlanyapti. Demak, u yerda ham faqat tojiklar yashaydi degani emas. Aholini aksariyati tojiklar degani, juda katta qismi degani. Yoki mana Turkmaniston. Savolni boshqacha qilib bersam bo'lar ekan. Xo'sh, nemislar men misolda olaman bo'lsa-ki, boshqacha yondashamiz. Ya'ni mamlakatning nomi millatga qarab qo'yilmaydi demoqchiman. Germaniya degan mamlakat bor, Shvetsiya degan mamlakat bor, Avstriya bor, Belgiya bor. Lekin bularda fuqarolarni o'sha saytganidagi eng katta foizni nemislar tashkil qiladi. Lekin bularda birortasida ya'ni biz aytadigan german millati biz nemis deb aytdagi millat bo'lsa ham unaqa deb nomlanmaydi. Shvetsiya deb nomlab qo'ya qolinadi. U yerda bir ular qoladigan bo'lsak, bizning tilda Nemiston bo'lish kerak-da. Ya'ni hudud Germaniya degan so'zni o'rganib chiqsang ham, o'sha millatni qaysidir bitta jihatiga taalluqli bo'lgan so'z bo'ladi. Albatta, german qabilalariga boradi bu, lekin Shvetsiyada ham nemislar yashaydi. O'sha german qabilalari yoki bo'lsa boshqa ham yashaydi, lekin ularning qolganlarida shunday. Masalan, hozir siz keltirgan misolda Amerika Qo'shma Shtatlari desa, qandaydir bir millatni ifodalamaydi bu narsa. Misol Singapur bor, shunga o'xshash. Avsamat aka ko'p misol keltirdilar. Bu fikr ham to'g'ri. Keyin o'sha globallashuv bo'lgandan keyin davlatlar bir millatlarga qarab nomlanishi borgan sari kamayib borsa kerak. Va shu bilan birga aytmoqchi bo'lgan savolimiz boshqacharoq, mazmundan ketib qoldikda biz millatni nima sababdan pasportga uramiz ya'ni. Millatni urish pasportda ya'ni millatni ko'rsatib o'tish unga huquqiy jihatdan ustunlik bermasa. Hech qanaqa ustunlik yo'q. Yo uni hech qanaqangi yerga urmasa u hech nimani hal qilmasa, uni millati birorta lavozimga o'tirish uchun kim bo'lib boy bo'lib ketish uchun mana hal qilmasa, nima sababdan pasportga umuman dunyo bo'yicha millatni urishni nima keragi bor unda deyman. O'zi shu kerak narsami, kerak emasmi degan savol. Bir savol bor-da, bu savolingizdan oldim. Qaysi davlatlarda pasportda millat ko'rsatiladi, qaysilarda ko'rsatilmaydi? Kimdadir ma'lumot bo'lsa aytsa. Yo'q, menda ayni bu ma'lumot yo'q. Davlatlarning hammasida ham pasportda millat ko'rsatilmaydi. Lekin aksariyatda ko'rsatiladi ba'zi. Bizi o'sha eski sobiq sovet davlatlarini aksariyatida menimcha shunaqa. Lekin tashqarida bu narsaga unaqa katta ahamiyat beriladi deb o'ylamayman. Kimdadir aniqroq ma'lumotlar bo'lsa. Deylik, green kartni to'ldirishda millat ko'rsatiladimi? To'ldirib ko'rmaganman. Green kartni to'ldirishda bo'lmasam Germaniya viza olganingizda kirsangiz birorta mamlakatga anketalarda millati degan joyi bo'ladi. Xuddi jinsi bo'lganga o'xshagandek. Lekin jins ham ishni mana hal qilmaydi. Sizning huquqingizni pastga urmaydi. Huquqingizni ham ko'tarib bermaydi, lekin pasportga yoziladi. Xo'sh, xuddi shunday millat ham yozilyapti, lekin uni hech qanaqa huquqiy nima deydi, uni ustunligi yo'q ekan.
Shunday ekan, millat tushunchasi huquqqa borib taqaladimi? Yoki u shart emasmi degan savolda bu. Bizga nima kerak millatni yozish? Ya'ni shu savol. Bizga bu ustunlik bermasa nima uchun kerak Farhodjon? Sizga o'sha narsani yozilish sizga kerakmi ya'ni? Shaxs sifatida olaylik, siz o'zingizga. Abdusamad degan ism nima uchun kerak? Shu savol bilan hozir siz aytayotgan bir-biriga chambarchas bog'liq. Ya'ni o'zbek degan millatni nomlash to'g'rimi? Deganim singari, Abdusamad deb siz nomlash to'g'rimi? Sizni ham boshqa nima bilan chaqirsa bo'ladi-ku, misol. Oilada misol sizlar 5 ta farzandsizlar. Beshalalarning huquqlari bir xil bo'lsa, kelib chiqishlari bir xil bo'lsa, nima uchun sizlarga ism qo'yishyapti? Men bir xilda nomlab qo'yishmayapti. Aynan shuning uchun millatlardan ajratib olish uchun millatda ism kerak. Millatni ajratishdan manfaat nima ya'ni? Manfaat ularning soni. Biz ajratib olishdan manfaat mani kimligini bilib olish. Millatni ajratishdan nima manfaat bor ya'ni u yerda? Demak, bu yerda bir qandaydir millatni ajratish bormi bu yerda? Umuman aytaman-da. Deylik, millatni sonini keltirib chiqarishda bitta millatchilik rol o'ynamaydi, agar shuni nazarda tutayotgan bo'lsangiz. Ya'ni men hozir sizga aytdim, statistikada aytibmiz, mana 82% aholimiz o'zbeklardan iborat deyapmiz. Demak, 18% boshqa millatlarga to'g'ri keladi. Lekin yuqorida aytib o'tganingizdek, bizni o'zbek yoki qirg'iz yoki tojik yoki qozoqlarda O'zbekistonda huquq cheklanmagan. Hamma bir xilda huquqqa ega. Hattoki o'sha kars o'zbek fuqarolarida karslar bor, nemislar ham bor. Tenglik. Chunki mamlakatda tenglik, demokratiya hukm suryapti. Arablar bor ancha. Bor, har birta millatni vakillari bor bizda. 130 ga yaqin yuqoridan o'tganimizda millat va illatlar bor. Shunday. Xo'sh, bu faqatgina statistikada dunyoda shu millatdan qancha qoldi deish uchun kerakmi? Demak, ya'ni qizil kitobda. Qizil kitob uchun statistika kerak. Demak, ma'lumot sifatida deylik, meni o'zbekligimni bilish uchun meni o'zbekcha gapirishim o'zi kifoya deb olsak. Agar men o'zbekcha gapirishni unutish boshlasam, ya'ni meni asos tilim rus tili chiqib qoldi deylik, hamma joyda rus tilida gapirsam va o'zbek tilini ba'zi kam bo'lsa ham shunaqa odamlar o'zbek tilida gapirmaydi. Shunaqa bo'lib qoladigan bo'lsa, urf odatlarimni ham qilmay qo'ysam, ya'ni do'ppi kiymasam, men do'ppini urf odat deb olmaylik. O'zbeklarga xos bo'lgan urflarni qilmayapman. Qandaydir global hayotga o'tdim-da. Kiyimlarimda birorta elementda o'zbekligim ko'rinmasa, turish turmushimda ko'rinmasa, yashash tarzimda ko'rinmasa, lekin millati degan joyga o'zbek turib qo'ygan pasportga. Va shunchaki statistikani ko'paytirib turadigan bir millatni vakili bo'lib qolamanmi shunda? Bo'lishi mumkin. Guruch ko'rmaysiz bo'lmaydi deganda. Millat tarkibida ham shunaqa insonlar kuzatilishi mumkin. Men ko'p bor aytganman Turkiyada bo'lgan voqeani. Qaysi? Shu bir turk odam bilan tortishganmiz, millat haqida tortishganmiz. U o'zbeklar nimaga yomon degan. Shunda men unga zo'r bitta gap aytganman. Millatni yomoni bo'lmaydi dunyoda. Millati tarkibidagi yomon kimsalar bo'ladi. Ya'ni turklarda ham bor-ku, nemislarda ham bor, amerikaliklarda ham bor, saudiyaliklarda ham bor. Yaxshisi ham bor, yomoni ham bor. Albatta. Inson sifatida. Inson sifatida. Agar biz qaysidir millatni bitta shaxsini kimidir yomonlik ko'rgan bo'lsak, bu o'sha millatni yomon deyishga arzimaydi bu. Chunki millat tarkibida bitta yomon insonni yomon degan butun bir millatni bulg'ashga arzimaydi. Juda ham tor doirada fikr bo'lib qoladi bunda. Juda ham. Ya'ni bu yerda o'tirganlarga bu fikrni bildirishlik noto'g'ri bo'ladi. Shunda endi yana bir savollar ketdan savollar paydo bo'ladi-da. Xo'sh, ba'zi millatlar bor. Umumiy millatlar haqida gapiryapmiz. Hamma ko'rsa millatlarni ba'zi masalalarni o'sha millat bilan bog'laydi. Deylik, german katsivasi. Nemis millatini nom bilan ataladi-da. Nemischa hisob-kitob degan masala bor. Xo'sh, bu nimani anglatadi bizga? Millatlar shunday millatlar borki, ya'ni o'zini qadriyatini butun dunyoga ko'rsatib qo'ygan millatlar bor. O'zini qadriyatini hali ko'rsatmayotgan millatlar bor. Bu nimani bildiradi? Millatni kastvani bildirishish. Demak, nemis uchun pasportiga nemis deb yozilishi bu uni uchun bu deyarli balki talab qilsa kerak, meni pasportimga yozilsa kerak. Uni uchun faxrdi. Germaniya nemis millati bo'lib yurish faxrligi uchun ham ko'rsatadi. Va kerak bo'lsa O'zbekistonga kelsa ham bu nemis ekan deb biz uni qadrlaymiz. Bu nemischa-yu bu axir. Nemischa rashud degan narsa bu. Amerikaga borsa balki
Ya'ni millatlarning shunaqangi xususiyatlari bor ekanki, demak, pasport yozilishdan bir qandaydir uni bir ishga olishdanmi, uni bu yerga olib kelishdan baribir huquqiy jihatdan cheklay olmasak-da, lekin uni millatni sifatida dunyo bo'yicha tan olishga to'g'ri kelar balki. Deylik, yaponlarni oladigan bo'lsak, yaponcha o'zini tartib qoidalari bor. Shunday deb oladigan bo'lsak, o'zbek millat sifatida biz o'zimizni qaysi qadriyatimizni dunyoga ko'rsata olamiz? Nima deysizlar? Masalan, nemislar hisob-kitob deyapti. Ya'ni qaysi millatlarni o'ziga xosligi bo'lsa kerak. Qani hisob-kitobga? Bir daqiqa nima qilib turing? Borsam telefon qilyapman. Intervyuda yig'ishtir deysizlar. Yo'q, men. Siz so'rayapsizmi? Men gapni bo'ldilaringiz. Men Farhod akaning nomidan gapiraman. Ha. Ali, nemischa hisob-kitob deydiki, o'shanda nemislar bir joyga uchrashuvga belgilasa, vaqtiga borar ekanda. O'sha 10 ga dedim, soat 10 ga yetib kelar ekan. Undan 1 minut oldin ham, 1 minut keyin ham kelmas ekan. Nimaki 1 minut oldin kelib qolsa, unga bo'lgan behurmatlik bo'lsa, noqulaylik. Noqulaylik. Kech kelsa, uni vaqtini olib qo'ydim, meni bekon kutib qoldi demasam, shunday kelar ekan. Yaponlar unaqa emas ekan. Yaponlar 10 minut oldin kelar ekan. Odamning hurmati kuchli. Mandan oldin mabodo kelib qolgan bo'lsa, meni kutib qolmasin degan maqsad 10 minut oldin kelar ekan. Anaqa arablarda shunaqa anaqa bor ekanki, nima deydi? Qadriyatmi shunga o'xshagan. Telefonda gaplashasiz, uchrashuv belgilar ekansiz. Uchrashuv belgilangandan keyin faqat 10 ga, buni kunga deb belgilaysizmi? Inshaalloh lekin. Shuni telefonni qo'yar ekan. Keyin o'sha soatda kutasiz, kelmas ekan. Endi ba'zi sabablarga kelmas ekan, keyin telefon qilasiz. Ey, senga bu soatga uchrashuv belgilovdi, seni kutib o'tiribman deb telefon qilsangiz, men senga inshaalloh deyodim-ku, xudo xohlamadi, shuning uchun bormadim. Deb shunday yoqmasangiz, atkazam qo'yaverar ekanda, o'zini kayfiyatiga qarab gaplashar ekanlarda. Demak, arabcha madaniyat bor. O'shunaqa. Biz o'zbeklarda misol uchrashuv belgilaysiz, bu soatga deysiz, 2 soatdan keyin borasiz. Bay to'xtayotgan bo'lasiz. Demak, hatto siz aka hozir mana svetoforda turibman, siz uxlayotgan bo'lasiz. Mana shunaqa angari nemischa hisob kitob degan esimga tushib ketdi. Ha, ya'ni millatni, demak, pasportga urishdan manfaatlar bor. Bu manfaatlar huquqiy jihatdan tan olinmasa ham, lekin haqiqatda bir ishki kitobdan topshirganda qaysi millatni o'sha xususiyatidan kelib chiqib, demak, bu qandaydir ustunlik beradi. Bu millatga bir ustunlik berishi mumkin. Ya'ni biror uzoqroq safarga borsangiz boshqa davlatga, o'sha yerda biror o'zbek ko'rib qolsangiz, o'zbekni o'zbek ko'rganligi uchun qanaqadir sizga yordam bergisi keladi, nimadir qilgisi kelib, ishingiz osonroq bo'lish ehtimoli ham bor. Ya'ni millatni bir-birini boshqa davlatda ko'rib qolsa. Ko'p bo'lgani. Ya'ni yana ba'zi savollar keladi-da, millatni nima sababdan pasportga kiritamiz? Demak, birinchisi qandaydir xususiyati huquqiy jihatdan tan olinmasa ham, demak, buni bir ustunlik jihatini ko'rsatib beradi. Xo'sh, deylik, nemis deb oladigan bo'lsak, masalan, nemislar haqida shunchaki misol. O'zbeklar bo'lishi mumkin, qozoqlar, ruslar yoki fransuzlar bo'lishi ham mumkin bo'ladi. Deylik, ana o'sha millat, nemis millatidan fuqarosi, nemis millatidagi odam O'zbekistonda istiqomat qiladi. Pasport degan nemis urilgan. Bu unga nima ustunlik beradi? Bu uni Germaniyaga xohlagan paytda vizani shunday olib, Germaniyada yashab ketish imkoniyatini beradigan bir ustunlik beradi, shundaymi? Shunday ustunligi bor, demak, huquqiy jihatdan ham qandaydir ustunliklari bor millat sifatida. Yoki bo'lmasam, Kars millatiga xos bo'lsangiz, xohlagan payt Koreyaga, Janubiy Koreyaga o'zingiz viza olib yana ketishingiz mumkin xohlagan paytingizda. Demak, millat yozilishini o'ziga xos jihatlardan biri. Ana o'sha davlatda aytiladi, deylik, har qanday odam millati, dini, irqi, kelishi haqida huquqi bir xil bo'lsa-da, lekin uni millati pasport ko'rilganligi uchun nima bo'ladi? Viza olishi, bu yerda yashash huquqini imtiyozlar juda ham ko'p ekan. Bu yerda yashash huquqini birinchi navbatda berar ekan. Agar bir o'zbek bilan nemis to'g'ri kelib qolsa, Germaniyada kim yashash ehtimoli kattasi nemisni bo'ladi. Lekin huquqiy jihatdan hammasi teng huquqli bo'lsa-da, uni avlodlari shu yerda tug'ilgan bo'lsa ham, o'sha o'zbekni 3 ta avlod yashayotgan bo'lsa ham, demak, unda millatni mana shunday xususiyatlari bo'lar ekan. Deylik, ana o'sha Gitler paytidagi holat. Gitler millatchi bo'lganmi yo millatparvar bo'lganmi?
Buni qanday olamiz? Nima deysizlar? O'sha paytda Germaniyada faqatgina nemislar yashaganmi? Yoki boshqa millatlar ham bo'lganmi? O'zbeklar ham bo'lgan. O'zbeklar ham bo'lgan. Yana kimlar bo'lgan? Turli xil millatlar yashagan. Lekin aynan o'sha paytda Gitlerning siyosati nemis millatini ulug'lash bo'lganmi yoki qanday masalan u vatan millatparvarmi yoki millatchimi nima deb olish mumkin-da? Masalan, bu ham bir misolda vatan himoyasi. U urush qilgan aslida, vatanni himoya qilmagan u urushlar qilgan, boshqa millatlarni pasaytirish hisobi ham bo'lgan. Buni tarixda ko'ramiz, bunda muammo yo'q. Lekin juda ham ko'p boshqa millatlar ham bo'lgan. O'sha yahudiylarni yo'q qilish siyosatiga qaratilgan bir qatorda boshqa millatlar ham bo'lganda, ya'ni bu yerda polaklarni yo'q qilish siyosati ham bo'lgan, juda ham past millat sifatida ko'ringan. Lekin shu paytda ham huquqiy jihatdan millatni ustunligi yoki past ko'rilish bo'lmagan menimcha. Huquqiy jihatdan bo'lsa ham, demak, millatni pasport ko'rilishdi. O'zi millatni nima keragi bor desak, demak, buni baribir siyosiy jihatdan bir millat o'roq qachondir birlashtirish, bir g'oya ustida shuning uchun kerak bo'ladi, desak bo'ladi, nima deysiz? Har bir insonda bor narsa o'zini zotini bilishni xohlaydi. Ya'ni kimlardansan deydi. Bir jihatdan kerakligi nasl nasabini bilish jihatidan muhim bo'lishi mumkin. Genetik jihatdan. Misol uchun qachondir borib hamma bizning ishonchimizga ko'ra hamma millatlar tepada bir joyda birlashadi. Lekin o'sha tarqalgan joydan boshlab qaysi millatdan kelishi, ota bobosi qaysi millat bo'lganini bilish uchun ham balki yozish kerakdir. Bu ham juda ham yaxshi fikr o'zi. Nima deysiz, o'zini nimaga yozish kerak ekan? Pasportga millatni nimaga yozish kerak? Yana shu savol. Qiynab qo'yar savollaringiz. Bu suhbat mı? Kursatu namını pasport deb qo'y. Yaşama kızım. Yo, endi birinchi umumiy shu masalaga oydinlik kiritib olish kerak-da. Millat haqida gaplashdikmi? Millat lug'atdagi bir mazmunga unga o'zimizcha bir izohlar berib olsak tushunishimiz oson bo'ladi. Kerak millat kimligini bilish uchun kerak. Mesela hammamiz avlodlari hozirgacha ham qaysidir joylarda shakllanmagan. Qaysi kimi farzandligini, kimi kimdan bo'lganligini, sulolasini bilish uchun kerak deb bilaman. Shunday. Endi bu jihatdan ba'zi bizda muammolar bor, ya'ni millati o'zbek yozilgan bilan borib qarasa, o'zi o'zbek millatini. Masalanda kimlar o'zbek millati bo'lgan? Bu kunda urilish bor-da, pasport ko'rilganda o'zbek millati yozib bor. Balki 3 avlod oldin kars bo'lgandir. 4 10 avlod oldin arab bo'lgandir-da. Shunaqa nuqtalar bor baribir bizda. Bu bab genetik jihatdan tozalikni bermasi mumkin. Jumladan o'sha Germaniya misol aytayapman. Juda ham ko'p mamlakatlar bo'lgan bu yerda. German qabilalar bo'lgan juda ham ko'p. German qabilalaridan juda ham hozir bitta yagona mamlakat tuzilgan. Hattoki Germaniyada bu chetda yashayotgan odam u chetda yashayotgan odamning gapini tushunmaydi. Sheva juda ham ko'p, shevalar juda ham ko'p. Bir-birini tushunmaydi shevasidan. Shuning uchun deyarli tarjimon orqali gaplashish kerakdi. Shuning uchun adabiy til bor albatta. Shunaqa darajada bir-birini tushunmaydi, ya'ni til shevada gapirsa. Lekin o'sha yerda bitta millat o'laroq shakllangan. Agar nemis millatini birlashtirish kerak bo'lsa, Shvetsariya ham, Avstriya ham qo'shilib ketish kerakdi mamlakat bo'lib. Shu tomonlari bor. Xo'sh, endi millat haqida gapiryapmiz. Millatparvarlik haqida gapirsak-chi. Millatparvarlik nima? Biz kimlarni millatparvar deb olamiz? Umumiy dunyo miqyosida olsak bo'ladi, buni ayni bir nuqtada olmasak ham mayli. Millatparvarlik nima? Millatparvarlik uzoq emas, masalan yaqin 50-60 yil. Cho'lpon, Qodiriy, mana shular millatparvar bo'lganda, lekin mashinalarni sotib bergan o'zini qo'shnilari, o'zini tanishlari bo'lgan. Ruslarga sotib bergan. Ruslar o'zbek tilini qattan biladi. Buni tarjima qilatda, mana shu dushman, dushman deb sotib bergandan keyin millat par o'sha nima deyapsiz? Millatparvar deyapsiz. Millatni parvar qilayotgan odamlarni sotib bergan odamlar
o'zimiz ichimizdan chiqqanda. Endi ular xoinlar, mayli. U millat nuqtasidan nazar qaysak, xoin deb olamiz. Mash xoinlar yo'qotib, millatparvarlar ko'paytirsa. Ha. Millatparvar. Millatparvarlar kim va ularning xususiyati qanday bo'ladi? Savol shu. Millatparvarlikka ozgina tushuncha beraylik. Millatparvarda hozir biz aytganlarimiz bugungi kunda ma'rifatparvar deb atayapmiz bu odamlarni. Masalan, Abdulla Qodiriylar deyapmiz, Munavvar qorilar deyapmiz, cho'lponlar deyapmiz. Ular o'zining hayoti muhim bo'lmagan. Ular shu millat yuksalishi ularga muhim bo'lgan. Aynan shular millatparvarlar deyiladi. Masalan, har bitta mamlakatni sal boshqacha qilib aytaman sizlarga. Bayrog'i bittami? U yerda yashayotgan fuqarolarda maqsadi ham bitta bo'lishi kerak. Shu mamlakatni taraqqiyoti u yerda yashayotgan fuqarolarning farovonligi bo'lishi kerak. Aynan shu narsa millatparvarlik degan. Oy yulduzli bayroq ostida birlashish. Birlash. Shu bizning bayrog'imiz O'zbekistonning bayrog'i bittami? Shu bayroq ostida yashayotganlar, ya'ni fuqarolar, O'zbekiston fuqarolari 34 milliondan ortiq fuqarolarda maqsadi ham shu bayrog'imiz singari bitta bo'lishi kerak. Shunday. Shundagina biz millatparvar. Millatparvarlik xususiyati shu. Shu xususiyat. Qisqacha millatparvarlik. Birorta misol bilan. Deylik, Otaturk. U millatparvarmidi? O'zi millatparvar deganda meni tushuncham, inson shu o'zi birga yashayotgan jamiyati, qo'ni-qo'shnisi, bir tilda gaplashadigan odamlari dunyodagi boshqa xalqlardan qolib ketmasligini xohlaydigan shu yo'lda hech bo'lmasa birinchi o'rinda xohlaydigan, ikkinchi o'rinda bir qadam bo'lsa ham tashlaydigan odam kim bo'lishidan qat'iy nazar, u yozuvchi bo'ladimi, oddiy navoiy bo'ladimi yoki dasturchi bo'ladimi, farqi yo'q, dasturchi bo'ladimi. Millatparvar deb ataladi. Lug'aviy ma'nosi menimcha shunaqa. Yaxshi. Boya sizlar bilan gaplashayotganimizda juda ham ko'p savollar ayni shu mavzu ustida bo'lgani uchun keyingi mavzuda mavzuyimizni mantiqiy tomon bo'lish uchun birinchi shu so'zni o'ziga bir ta'rif berib olaylik. O'zimiz yaxshi tushunib olaylik degan mazmunda aytayapman. Sababi keyingi ko'rsatuvimizda shu mavzular ham keladi. Shuning uchun bir umumiy miqyosida olmoqchi biz bo'lgan narsa tushunib olishimiz uchun. Men ham o'zimga ham juda ham ko'p narsalar bor, shuni ochyapmiz. Sizlar javoblaring. Men o'zimni kelayotgan fikrlar bor, bular hammasi bir qandaydir xulosalarimizni bir oxir yakuni bo'ladi albatta. Millatparvar. Ha, millatparvar. Millatparvar o'zi millat haqida ham tushunchami qandaydir aytdim, aytmadim, bilmadim. Millat haqida. Endi boshidan boshlaymiz. Ha, millat. Millat deganda o'zi oldin shu O'zbekiston tushunardim. O'zbekiston hammasi bir keyin ko'rib qarasa O'zbekistonda faqat o'zbeklar yashamas ekan, yoshligimizda o'zbeklar yashaydi deb o'ylarkanmiz. Qarasa juda ham ko'p millatlar bor ekan. Shundan keyin o'ylab qoldim, o'zi O'zbekiston deganda, o'zbeklar deganda men kimni tushunaman? Menga o'zbeklar deganda men O'zbekistondagi hammani tushunadigan bo'ldim. U millat kars bo'ladimi, boshqa millat nemis bo'ladimi? Yapon bo'ladimi, O'zbekistonda yashayapti, O'zbekiston fuqarosimi, shularni hammasi o'zbek deb aytadigan bo'ldi. Ularni pasportidagi millati men uchun u bir ijtimoiy kelib chiqishdagi bir narsa sifatida qoldi, genetika sifatida, lekin umumiy millat sifatida O'zbekistonlarni bitta o'zbek deb olaman. Tojik bo'ladimi, boshqa qoraqalpoqlar bo'ladimi, hammasini bitta o'zbek deb oladigan bo'ldi. Ya'ni umumiy meni millat haqidagi tushuncham shu bilan cheklandi. Keyin yana qarashni boshladim. Undan oldin cheklaydigan bo'lsam qo'shni mamlakatlarda o'zbeklar bor ekan deb qoldi. Ularni qanday olamiz? Ularni genetik kelib chiqishi demak o'zbekistonlik deb olaveramiz, ya'ni o'zbek. Lekin Tojikistondagi o'zbeklarni tojikistonliklar deb, ya'ni tojik deb atasa to'g'ri bo'lar ekan balki. Lekin men o'sha genetik kelib chiqish nuqtai nazaridan o'sha u yerdagi millatdoshlari, boshqa millatdoshlar, Amerikadagi millatdoshlarni baribir o'zimizni baribir genetik yaqin insonlarimiz, qarindoshimizdek aytamiz, lekin nuqtai nazarimiz baribir O'zbekistondagi barcha bir fuqaro sifatida ham yoki o'zbek millati deb o'zimcha aytayapman. Birinchi mening xulosalarim shu bo'lib qoldi. Qanchalik to'g'ri noto'g'ri bo'lsa ham bu shaxsiy xulosa. Bundan tashqari hozirgi kunda ketayotgan turkiy millat vakillarini birlashtiradigan qandaydir bir harakatlar ketyapti hukumatlararo. Bu ham bir qandaydir yaxshi narsa, ittifoq sifatida juda yaxshi narsa bo'ladi. Sababi aytganlardek boshda hudud deb oladigan bo'lsak, hududlar o'zi boshqacha edi-ku.
hududlar siyosiy jihatdan bo'linib tashlandi. O'zbekistonning hozir tashlangan hududlarini ko'rsam, tushunmayman. Juda ham noto'g'ri bo'lingan deyman-da. Bunaqasiga chizib tashlaganku, nimaga asosan chizgansan desa tushunmaydi. Masalan, bir shevalari boshqa viloyatlar bilan juda ham bir-biriga shevalari o'xshaydi, lekin hududi boshqa hududda joylashgan. Bularning Andijonda masalan, Farg'ona shevasida gapiradiganlar bor, Namanganda Andijon shevasida gapiradiganlar bor. Xo'sh, Qoraqalpog'istonning bir qismida xorazmcha gapiradiganlar bor. Ya'ni bu umumiy nuqtasi, bo'linish nuqtasi deb aytaman. Xuddi shunday yaqin atrofdagi tumanlarimiz, masalan, Qo'qonlikman deydi ba'zilar. Ularni qarasiz, tumanga bo'lib tashlanganda, Beshariq deydi, Furqat tumani deydi, Dang'ara tumani deydi. Lekin ana o'sha atrofdagi odamlarni men Qo'qonlikman desa, men to'g'ri qabul qilaman. Chunki bu hudud yaqinda bo'lingan hudud. Avval u umumiy Qo'qon hududi bo'lgan. Shuning uchun ular Qo'qonlikman deb aytish bu normal holat, bu bugungi kundagi siyosiy nuqtasi nazaridan hisob-kitobga oson bo'lsin, bo'lingan nuqtani men endi hudud deb atamayman-da. Bu shunchaki bir yaratilgan hudud, lekin bungacha mana shu umumiy hudud Qo'qon hududi bo'lgan. Shuning uchun bu to'g'ri narsa deb qabul qilaman. Millatparvar deganda endi. Ana endi millatparvar o'zi kim? Ha, hammalaring gaplaring to'g'ri, qo'shilaman 100%. Odatda to'ylarda aytiladi, chiroyli fikrlar bildiriladi. Mana shu fikrga qo'shilaman. Oson yo'l, oson. Birinchi so'rab olish kerak. Millatparvar. So'rovchi bo'ldi. Millatparvar deganda nimani tushunasan? Va o'zingni millatparvar deb hisoblaysan. Ay, rahmat, zo'r savol bo'ldi. Millat umidi deb hisoblaysan. Mana. Ha, millatparvar deganda millat uchun o'sha sen aytgan gap, o'zini birinchi fonda emas, birinchi fonda millatni ko'rish bo'ladi. Millat uchun qayg'urish bo'ladi. Bularni haqiqatda rashk qilish bo'ladi-da. Nima sababdan ular zo'rlab ketyapti-da? Nega biz zo'r bo'lmayapmiz degan savolni qo'yib, shunchaki savolni qo'yish emas, mana shunga yechim izlaydigan va shu yo'lda har qanday qiyinchilikka tayyor bo'lib shu yo'lga chiqqan odamni millatparvar deb atasak, balki mening fikrimcha shunaqa to'g'ri bo'ladi. Xo'sh, men o'zim millatparvar deb nomlaymanmi desa, yo'q, men hali o'zim millatparvarman deb nomlay olmayman. Vaholanki shu qatorda bo'lish xohlaymiz, shu nuqtai nazarda bo'lish xohlaymiz va kelajakda shu xalq uchun, shu millat uchun yashashni xohlayman. O'sha darajaga harakat qilaman, vaqt soat keldi, bahon biz emas, balki kimlardir berar, rostdan ham millatparvarmizmi yoki yo'q. Hammamiz lekin baribir shunga harakat qilamiz. Siz ham menimcha baribir shunga harakat qilasiz. Islombek jumladan siz. Hammamiz millatparvar bo'lishga harakat qilamiz va inshaalloh shu yo'lda birlashsak yaxshi bo'ladi. O'zimning fikrim shu. Va millatparvar sifatida nuqta nazarlarni oladigan bo'lsak, buni aytamanda Gitler millatparvarmi yoki millatchimi deyman-da. O g'alati savollar keladi-da. Yoki Otaturkni olamiz, u millatparvarmi yoki millatchimi? Yoki masalan tarixda o'tgan boshqa SSR mamlakatini oladigan bo'lsak, bu yerda millat degan tushuncha bormi yo'qmi? Pasportda yozilgan bo'lsa ham, lekin millat degan tushunchani ular millatchilik deb qalagan. O'zbek deb gapirsang, millatchilik qilyapsan degan. Ha, qozoqcha millatchilik qilyapsan deganda, qandaydir bir nuqtani to'g'ri aytgan bular. Bunday qarasangiz-da, lekin pasportda hammasi millati bo'lgan, o'zbekda do'ppi kiygizgan, qozoq do'ppisini qalpoqda yurgan hamma milliy kiyimlar bo'lgan, lekin o'sha o'zbegim she'rni yozgan Erkin Vohidov tarixida she'r yozgandan keyin yozuvchilik uyushmasidan chiqarib yuborishadi. Shuni o'zbegim deb nomlama, xalqim deb nomlasa ham undamaydi, oxiri shu she'r o'zbegim bilan qoladi. Shu ham millatchilik deb olingan va shuni ham to'xtatib, lekin she'r bo'lib qolgan, o'zbegim degan she'r qolgan. Endi u Erkin Vohidovning o'zbegim she'rida turkiy millatlar haqida gap ketganda, o'zbek deganda shu turkiy millatlar baribir gapirilgan. Hudud nuqtai nazaridan shunday deb olamiz. Shu savollar juda ham ko'p, javoblar qisqa, o'zimizni o'ylaganimizcha xolasda. Shunday. Ha. Masala shu, demak, bugun sizlar bilan qisqacha gaplashmoqchi bo'lgan gapimiz millat nima? Agar sizda ham shunga o'xshagan bir takliflar, fikrlar bo'lsa, kommentlarda kutib qolamiz. Albatta, millatni umumiy birlash uchun nimalar qilish kerak? Tarixiy shaxslar nuqtai nazaridanmi yoki bizning fikrlarimizga kontr fikrlar bor, bularni albatta ko'rishdan xursand bo'lamiz. Bu loyihamizni inshaalloh birinchi sonni oldik. Keyingi sonlarda ham shunga o'xshagan bir mavzularni
o'zimiz naqlimiz yetgancha fikrlashmoqchimiz. Salomat bo'linglar. Endi o'zimga madratlikni olganman. Xafa bo'lmaysizlar. Ismim Abdusamad Mo'minov. Assalomu alaykum. Xursandmiz.